Ostona xatlab chiqdikmi? Demak, har birimiz harakat ishtirokchisimiz. Manzilga erta yoki kech yetib borish emas, avvalo sog'-salomat maqsadga erishish muhim sanaladi. Bugungi kunda transport vositalari soni kundan-kunga ortib borayotganligi, ko'pchilikni velosipedda, undan ortig'i imkoni yetganlarni esa moped, motoroller va elektrosikllarda ish-yumush bilan ko'chaga chiqishga odatlantirib qo'ydi. Zamon shiddat bilan taraqqiy etib borayotganda, qaysidir jihatdan bu ham davr talabi deb aytish mumkin. Ammo yo'l harakati ishtirokchisiga aylangan odam albatta birinchi navbatda mavjud qoidalarga amal qilishi lozim. Ikkinchidan o'zimizga qulay sanalgan texnikaning boshqalarga halal yetkazmasligi uchun avvalo ushbu transport vositasi egasi sifatida mas'uliyat yukini unutib qo'ymaslik talab qilinadi. Bugun kun ora velosiped va mototsikllar bilan bog'liq yo'l transport hodisalari sodir bo'layotgani haqida xabardormiz. Ularga sabab bo'layotgan omillar esa kundek ravshan. Bilib turib inson o'zini xavfga yetaklamasligi uchun esa avvalo belgilangan qoidalarga amal qilishi lozim. Bugun yo'l harakati xavfsizligi inspektorlari aynan shu yo'nalishda bir qator targ'ibot tadbirlarini amalga oshirishmoqda. Velosiped haydashning ham o'ziga yarasha qonun qoidasi bor. Avval yo'lga chiqqan odam oqimga qarshi harakatlanishi, oldindagi xavfni ko'ra bilishi lozim. Ammo ko'pchilik velosipedchilar bunga amal qilmaydi. Aksariyat velosipedlarda esa nur qaytarish vositalari mavjud emas. Kichik xatolar bizni katta ko'ngilsizliklarga ro'baro qilishini inobatga olib aytadigan bo'lsak, avvalo biz o'zimizni har qanday xavfdan asrasakkina manzilimiz yorug' bo'lishi aniq.